Mana shu 15 million so'm pul bilan bir rujangizni o'chirib qo'ya olmayman, lekin boshqa narsa qilaman. Nima qiladi? Sizga emas, lekin mana shu obunachilarimizga chiroyli bonuslar bilan mana shunaqa qilamiz beramiz. Xohlasa bu darvozamiz 18 million so'mga tayyor bo'ldi shu holatda. 2 qavatli qalin materiallardan ishlatilgan. Razmerlar bilan tanishtirib o'taylik. Razmerlarimiz 7.90, bo'yi 3.60 razmerda tayyor bo'ldi. Qo'shimcha summasi 18 million so'mga tayyor bo'lgan. Bu darvozamiz o'zimiz to'g'riga yetib o'rnadi. Boshqa akamiz uyigalari 3 million so'm zakat berishgan. Mana o'rnatib qo'yganimizdagi 15 million so'm zakat qo'shimcha summasini berishyapti o'zi. Darvozamiz to'liq pul materiallardan ishlatilgan. Tag qismlariga shvillerlardan qo'yib berganmiz 8lik. Stoykalarimiz ham kuchli qalinlikda bakva stoykalardan ishlatilgan. Listlarimiz isdan bo'lgan. Bunda bakva holatda uzilkasi holatda. To'g'ri tekshirib ko'ring. Yo'q, to'g'ri qattiq qo'ying darvozamiz. Uzilkasi yo'l bo'yidagi, boshqa joydagi xonadonlarimizga ovoz o'tkazmaydi. 15 million tarafda bo'lgan darvozamiz. Dekorator sonida chiroyli holatda bitirilgan. Zamoklarimiz ham 5 ta kalitli chiroyli zamoklardan qo'yib berganmiz. Hech zamoklardan. Hop, kraskalarimizga 2 yilga katta garantiyasini beramiz. Quyoshda, yomg'irda boshqa narsalar, ranglar o'zgarib ketmaydi. Xohlasa kimda kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastda qismda nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqsalaring, chiroyli holatda ishlarini tez va sifatli beramiz. Bizni Telegram, WhatsApp orqali yozsalaring, kontaktlarimizni yuzlab xohlagan fasllarni tashlab beramiz. Bu deganlarni bir gapga qilib chiroyli holatda bitirib beraveramiz. Akamizga mana shu fason yoqdi, shu fasonni topib berdik. Buni 1 kvadrat metrini 1 million 300 ming so'mdan qilib berdik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab chiroyli holatda dastlabki ustunalarni qilib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosishni unutmanglar.